Biz to'rt mazhabga ergashishni cheklash bilan boshqa mujtahid imomlarni inkor qilib qo'ygan bo'lmaymizmi? Bizda boshqa mujtahidlarning aytgan gaplari haqida biror manba bormi? Ularning mutawatir ko'rinishda naql qilingan, yozilgan va tahqiq qilingan birorta asari bizgacha yetib kelganmi? Yo'q. Menga to'rt mazhabdan tashqari o'zining fiqhi bor bo'lgan, ishonchli fiqhi tadvin qilingan, mutawatir tarzda naql qilingan, shartlari va qaydlari bayon qilingan, mu'tabar bir dona mutlaq mujtahidning ismi sharifini ayta olasizmi? Yo'q. Unda mujtahid yo'q. Tashadduchi yoki tahallulchilardan biror e'tiroz kelib tushadigan bo'lsa, ularga mana shu sifatlarga ega biror mujtahidni aytib bering deyish kerak. Aytib bera olishmaydi. Oldingi darsimizda mujtahidlarning oxirgisi Imom Avzoiy degan edi. U zot 4-chi asrda yashaganlar, lekin u kishining mazhabiga oid bir dona ham kitob yo'q. Shuningdek, u kishidan mu'tamad sahih naql ham yetib kelmagan, voqelikda bunga dalil topa olmaymiz. Bu inkor qilib bo'lmas haqiqat. Biz odatda ijmo deganda sahobalarning ijmosini tushunamiz. Chunki sahobalar Madinada Abu Bakr Siddiq va Umar ibn Xattob roziyallohu anhumoning huzurlarida bo'lishgan. Biz ularning qilgan ijmosini qat'iy dalil deb e'tiborga olamiz. Madrasaviy naql bilan kelgan ijmo bundan keyin keladi. Ijmo borasida yozilgan kitoblarga bir nazar tashlaydigan bo'lsangiz, ularda mazhablardan naql qilingan ijmo keltirilgan bo'ladi. Masalan, Shofiy ulamolar bunga ijmo qilishgan, Hanafiy ulamolar bunga ijmo qilishgan deyilgan bo'ladi. Ya'ni, aynan mazhablardan kelgan ijmoni keltirishadi. Bugunchi? Bugun men yer yuzidagi barcha ulamolarning aytgan so'zidan voqif bo'la olamanmi? Yo'q. Odatda buning imkoni yo'q. Men faqat mazhablar ichida aytilgan gaplardan voqif bo'la olaman. Sahobalar va tobiinlarning davrdan keyingi davrga o'tadigan bo'lsak, fiqhi qarashlardan voqif bo'lishning yagona yo'li mazhablardir. Aksincha, ya'ni boshqa mujtahidlar va ulamolarning so'zlaridan voqif bo'lishning esa imkoni yo'q. Vallohu a'lam.